Assalomu alaykum. Afsuski, so'nggi vaqtlarda tadbirkorlar, biznesmenlar uchun prokuraturaga, tergovga, soliq idoralariga yugurish ularni biznesini bir qismi bo'lib qolyapti. Shu o'rinda qisqacha maslahat. Ko'p hollarda fuqaroviy huquqiy munosabatlar, ya'ni shartnomalar asosida vujudga kelgan munosabatlar bo'yicha majburiyatlarni bajarmaslik huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan jinoyat sifatida tavsiflanmoqda. Ayniqsa bu kredit munosabatlariga taalluqli. Biron bir tadbirkor kredit olib, kreditni o'z vaqtida to'lay olmasa, unga nisbatan hujjatlar banklar tomonidan zudlik bilan prokuraturalarga oshirilmoqda va ushbu shaxsga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atish yo'li bilan undan shu qarzdorlikni kredit bo'yicha, kredit shartnomasi bo'yicha yuzaga kelgan qarzdorlikni undirishga harakat qilinmoqda. Shuning uchun agarda sizga nisbatan huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan, Bosh prokuratura huzuridagi departament, tergov organlari tomonidan tekshiruv tayinlangan bo'lsa yoki jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lsa va siz o'z harakatlaringizda jinoyat alomatlari yo'q, balki ular fuqaroviy huquqiy munosabatlarga, ya'ni shartnoma munosabatlariga asoslangan deb o'ylasangiz, unda sizning harakatlaringiz shartnoma shartlari doirasida bo'lganligini, sizda o'zgalar mulkini talon-taroj qilish yoki boshqacha yo'l bilan birovga zarar yetkazish maqsadi bo'lmaganligini isbotlashingiz kerak. Bu albatta birinchi o'rinda shartnoma bilan, shu shartnomadagi majburiyatlarni bajarish bo'yicha siz tomonidan amalga oshirilgan harakatlarni tasdiqlovchi hujjatlar bilan tasdiqlanadi. Yana shuni narsani esdan chiqarmaslik kerakki, agarda sizga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, sizga nisbatan tergovda aniq bir xulosa shakllangan, ya'ni sizni jinoyat sodir qilganligingizga hech qanday shak shubha tug'ilmagan bo'lib, sizga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish yoki uy qamog'i qo'llanilgan bo'lsa, bunday hollarda meni fikrim, tergovni oldida o'zingizni oqlashga harakat qilishingiz samara bermaydi. 195 holatda dastlabki tergov albatta jinoyat ishini sudga oshirishga harakat qiladi. Chunki o'zingiz faraz qiling, agarda tergovchi sizni nohaq, asossiz ravishda qamoqqa olgan bo'lsa, unda uni o'ziga ham hech bo'lmaganda intizomiy chora ko'rilishi aniq. Ba'zi hollarda esa jinoyat alomatlari ham mavjud bo'lishi mumkin. Shuning uchun dastlabki tergov organi sizga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishini qanday bo'lmasin sudga oshirishga harakat qiladi. Shuning uchun sudda himoyalanish choralarini ko'rish kerak. Shu bilan birgalikda siz o'zingizni asosiy vajlaringizni dastlabki tergovda oshkor qilmasligingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki birinchidan, agarda sizga nisbatan qamoqqa olish chorasi qo'llanilgan bo'lsa, bunda haligi yuqorida aytib o'tganimdek, tergovchi baribir o'zini haqligini isbotlashga harakat qiladi va jinoyatchini sudga yuboradi. Faqatgina sizni oshkor qilgan vajlaringizga u qarshi vajlarni yaratadi yoki ularni asossizligini isbotlashga qaratilgan choralarni ko'radi. Barcha kartalaringizni sudda oshkora qilganingiz, sudda ochganingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Ushbu maslahatlarni men joriy yilning 5-mart kuni prezidentimiz tomonidan sudlarning mustaqilligini kuchaytirishga qaratilgan majlisda bergan topshiriqlarga asoslangan holda ushbu topshiriqlarga katta umid qilgan holda beryapman. Salomat bo'ling.